Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Hazrat Umar obunachilari. Akalar, mana navbatdagi yangi partiya bardona tozaqon qirg'iz qo'chqorimiz kelgan. Akalar, xudo xohlasa, ma'lumotlarni hozir akamdan berib o'tamiz. Qo'ylarni ko'rishdan oldin qo'chqorchamiz bitta like, bitta obuna bo'lib qolsin. Doim sizlarga birinchi bo'ylab borish uchun. Ukaxon, tuzumsiz? Assalomu alaykum. Qo'chqor degizi baqibsiz u, ha? Dehqonchilik bu bozordikimi? Dehqonchilik aka, qo'rada baqilayotgan qo'yimiz. Gap yo'q, mana bitta men shuncha videoga olib bitta dehqonni ko'rdim. Hammasi olib sotarlar edi. Dehqonchilik aka biz. Bu bola dehqonchilik ekan, yo'lida beradi, xudo xolasa zotga, o'zi olgan zotga. Bu endi ishini qilib bo'ldi. Endi berib yuboryapti akalar. Ukaxon, bunimizda endi ma'lumot tishi nechta? Aka, 4 tishga endi chiqaryapti. Tishini bir ko'rib qo'yaylik. Qo'yamiz. Rosa formada ekan akalar, 4 tishga o'tibdi. Hozir quloqlari 20 plus 20 ga olishaveradi. 20 ga beramiz quloqlarini, mana yuzi ham nihoyatda tiniq ekan. Buni zoti nima? Zoti. Garbonos ham zo'r ekan. Afg'on ekan, bu o'sha gibrid ekan. Xudo xohlasa qo'ydim, gazini ham ko'ryapsizlar, uzunligini, stoykalarini, tuyog'ini qaranglar. O'sha stakan tuyoqdan ekan. Uka, eng bunga qizig'i narxida-da. Narxini obunachilarga qulay qilib beramiz aka. Ukaxon, sal chekkaroq olib turingchi. Men obunachilarimga dehqondan uka bitta narx ayting, shunday bir martada baraka bo'lsin. Aka, siz obunachilaringizga dollardan emas, so'mda aytaman. U ana so'mda ekan. Qaranglar. Ha. 20 million so'm deymiz. Qiziq telefon qilib olaman degan odamga xayrini olib beraman. Akalar, shoshilamiz, 20 million so'm ekan. Men so'ramaydan qilib aytdim bunda. O'zi bilan kelishib olaverasizlar qolganini. Uka, bo'yi nechi dedingiz buni? 95 plus. 95 plusga olamiz. Bu yoqqa beramiz aka, qiziqib olaman degan odamga. Dastavkalarichi? Dastavkalari Toshkentgacha bесплатный. Dastavkalari o'zimizdan ekan, eshigi bo'lsa bo'ldi. Eshigi bo'lsa bo'ldi, o'tkazib beramiz. Akalar, biz kuzatganlaringiz katta rahmat. Qo'chqorimizni bo'ylari 95, 4 tish. O'zimizni dehqon ukamizniki, mana orqa razizlarni ko'ryapsizlar, qo'ydi. Rosa formada ekan, bir 50 ta 100 ta sovliqni ichida bola olgani bo'laveradi akalar. Biz kuzatganlaringiz uchun rahmat. O'zing kelishaverasan. Nomeringni berib ketchi.